agar farzandingiz kelajakda baxtli, komil inson bo'lib yetishishini xohlasangiz, farzandingiz haqqiga duolar qilib turing. Chunki duo ibodat maqomidadir. Alloh taolo har bir ishda o'zidan yordam so'rashimizni yaxshi ko'radi. Bundan tashqari ota-onaning farzandi haqqiga qilgan duosi ijobatdir. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis sharifda Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam deydilarki, uch kishining duosi qabuldir. Otaning farzandiga qilgan duosi, mazlumning duosi va musofirning duosi degan ekanlar. Ota-ona bunday ne'mat va imkoniyatdan unumli foydalanishi va farzandlarining kelajakda solih, tarbiyali inson bo'lib kamol topishini Allohdan so'rashi lozim. Hatto payg'ambarlar ham yaxshi farzand so'rab duo qilishgan.